Nexia 1, holati yaxshi Nexia 1 so'raganlarga. Bu aka kimdan ekan bu? Nechi ekan yili? 2007. Oh, bunaqa сиденья lar qo'yilgan ekan, omi. Спортивный qilib, magnitofonlar qilingan, rullar qilingan, hamma yo'q zo'r. Bunaqa akvaprintlar qilingan ekan, 2007 bunaqalar qilingan ekan. Omi holat zo'r. Nimadan? 2007 53 dan tushib beramiz deyishyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, Nexia holati zo'r. Sons motor yurgani qanaqa ekan? Yurgani qanaqa ekan, aka? Yurgan, tablosi terilgan, aka. Ha, tablo terilgan. Краска sichi? Пятно si bor. Пятно si bor. Qaysi tomonda? Крыло kapot uchida пятно. Крыло kapot uchida пятно bor. Nechi puldan o'tib beraman deyapsiz? 5300 dan. Assalomu alaykum. Nomeringizni yozsam bo'ladimi, aka? Nechilik? 99lik. 99lik. 101 yarim. 100 15 00. Taqalgani bormi, aka? Bir so'm kami yo'q joyi. To'g'ri keladi. Degani 5 deyapsizmi? 5300 so'rayapman. Ha, 5 ga beraman deyapsiz. Haqiqatdan ichlari ham zo'r qilib qo'yilgan ekan. Tutlari ham ishlaydi, a? Hamma yo'g'i bor. Zo'r mashina. Bunaqa nimalari ham bor ekan orqasida. Усилитель lari, no. Bu propan ekanmi bu? Propan ekan bu. Assalomu alaykum.